Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana Qo'qondagi Saxiy do'konimizga har xil turdagi motobloklarimizni olib kelib qo'yganmiz. 7 ot kuchlidan boshlanib, 17 ot kuchligacha bo'lgan motobloklarimizdan bor. Ko'rishlar mumkin. Birinchida 7 ot kuchli benzinli motoblogimiz bo'ladi. Skyline firmaga tegishli 170 motorli benzinli motoblogimiz bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Bularimiz 170 motorlardan qo'yilgan. Mana ko'rishlar mumkin. Bloklarda бирка lari bo'ladi. Benzinli varianti. Boklariga keladigan bo'lsak, 5 litrli boklardan qo'yilgan. Воздух lari katta воздух lardan qo'yilgan. Bunimiz tortqili bo'ladi. Tortqi orqali zavod bo'ladi akalar. 7 ot kuchli bo'ladi. Balonlariga keladigan bo'lsak, balonlari mana ko'rishlar mumkin. 400 ga 8 li balonlardan qo'yilgan. Rollari ixchamgina qilib ishlangan. Bemalol bularimizda 50 sotikdan 1 gektargacha yerlarda bemalol haydasalaring bo'laveradi. Menga tirikchilikka kerak, солярка li varianti desalaring, солярка li variantidan olib kelib qo'yganmiz. Солярка li varianti benzinliga qaraganda quvvatlari ancha kuchli bo'ladi hamda baquvvat bo'ladi. Xo'p, bunimiz Kentaur firmaga tegishli 173 motor qo'yilgan 7 ot kuchli motoblogimiz hisoblanadi. Bunimizda ham ot kuchlari 7 ot kuchli bo'ladi, солярка li varianti. Kimga солярка li, kimga benzinli varianti kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda, Saxiy do'koni akalar. Kattalariga keladigan bo'lsa, kattalari 15 ot kuchli benzinli hamda 17 ot kuchli солярка li variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz akalar. Benzinli variantimiz soatiga 1,5 litr расход qiladi akalar. Солярка li variantimiz 800 grammgacha soatiga расход qiladi akalar. Balonlari 90 gradusga buriladigan подшипник li balonlardan qo'yilgan. Kechqurun ishlatgani ham mana chiroqlarni o'rnatib qo'yilgan, to'rttalik led chiroqlardan o'rnatib qo'yilgan. Rollariga keladigan bo'lsak, rollari ham uzun akalar. Bemalol жатка qo'yib ham ishlatsalaring bo'laveradi. Akkumulyatorlari bor, стартер li hamda tortqiga ham zavod bo'laveradi bular akalar. Ko'rishlaring mumkin. Benzinli hamda солярка li variantlardan ikkalasidan ham olib kelib qo'yganmiz. Kimga benzinlisi, kimga солярка li variant kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil turdagi motobloklarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol 360 gradusli satellitli desalaring, satellitli ham bor. 13 ot kuchli hamma variantidan olib kelib qo'yganmiz. Mini traktorlarimiz ham bor. Motobloklarga запчасть lar, xudo xohlasa, гидравлика larimizni, движок larimiz hamma variantini olib kelib qo'yganmiz. Manzilimiz Qo'qonda, Saxiy do'koni akalar. Bemalol aloqaga chiqsalaring, оптом narxlarda kelishtirib qilib beramiz.